Ha? Nima kayfiyating yo'q? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Bugun yomg'ir yog'dimi? 63 kilo bo'lib ketyapman. Nima u, kiloyimi? Man 100 kilo bo'ldim man. Nima qilamiz, e? Sen mandan 40 kilo kammisan. Mandan 40 kilo kammisan, e? Ha. 40 kilo degan bir qop un degani. Shuncha kammisan. Man yaqinda 100 kilo bo'lib olaman. Iya. Просто man bo'yim uzun, menga yarashmaydi, Bobur aka. Nimadir qilaylik. Bo'yi uzun nima yarashmaydi? Semizlik. Bo'yi uzunga yarashadi. Yarashmaydi. Mana nima edi mana? Nima qilasan endi? Dieta qilamizmi? Kim qila olarkan? Dieta qilamizmi? Zalga chiqaylik. Zal hech narsa qilmaydi. Dieta qilaylik. Siz bir kun qilasiz dieta.